Zenvix Tech 17 yillik tajribaga ega kuchli IT jamoa. Biz har qanday murakkab darajadagi dasturiy loyihalarni ishlab chiqamiz. Biz uchun chegara yo'q. Siz aytasiz, biz realizatsiya qilamiz. Xizmatlarimiz: web va platforma ishlab chiqish, har qanday murakkablikdagi veb saytlar, CRM, ERP tizimlar, admin panel va shaxsiy kabinetlar, marketplace, booking, fintech platformalar, kino saytlar va streaming platformalar, Android ilovalari, iOS ilovalari, desktop dasturlar, ya'ni Windows, Linux, kiosk tizimlar, faqat bitta API ishlaydigan, Telegram botlar, murakkab logika bilan, avtomatik tizimlar, cron, webhook, API, SMS, notification tizimlari, to'liq avtomatlashtirilgan biznes jarayonlar, AI va sun'iy intellekt, chatbotlar, AI yordamida, text to speech, ovoz generatsiyasi, neyron tarmoqlar, neural networks, analitika va aqlli tizimlar, backend va texnologiyalar. Zenvix Tech barcha zamonaviy texnologiyalar bilan ishlaydi. Ma'lumotlar bazasi: MySQL, PostgreSQL, NoSQL, MongoDB va boshqalar. Katta hajmdagi ma'lumotlar bilan ishlash, maxsus texnologik loyihalar. Zenvix Tech nafaqat IT, balki real hayotga integratsiya qilingan tizimlar yaratadi. AI hokimiyat, virtual yordamchi, aqlli tizimlar, monitoring tizimlari, tuproq namligini o'lchovchi dasturlar, quduqlarda suv hajmini aniqlovchi tizimlar, masofadan boshqariluvchi kontrollerlar, IoT, Internet of Things qurilmalar. Bizning yondashuv: har bir loyiha individual yondashuv asosida, texnik topshiriqdan tayyor mahsulotgacha to'liq xizmat. Tez, sifatli va kafolatlangan natija. Har qanday murakkab talabni bajarish, qo'shimcha imkoniyatlar, xavfsizlik tizimlari, analitika va statistika, to'lov tizimlari integratsiyasi, IP integratsiyalar har qanday xizmat bilan. UI, UX dizayn. Zenvix Tech nima qila oladi? Oddiy qilib aytganda, sizda g'oya bormi? Zenvix Tech uni real ishlaydigan tizimga aylantirib beradi. Startap, biznes va davlat loyihalari, barchasi bilan ishlaymiz. Kichik loyihadan tortib yirik tizimlargacha. Zenvix Tech, g'oyadan real mahsulotgacha bo'lgan yo'lingiz.